Massaj turlarini olishinglar mumkin. Yana man aytmoqchi bo'lgan narsam, bu bizada bunaqa масштабный seminar birinchi marta o'tkazilyapti. Man bu mana shu seminarni asoschisi Nazokat Mirsobitovnaga va Nargiz opam, Doniyor akamga minnatdorchiligimni bildiraman, chunki bu narsa bizada bunaqa массажный центр hali hech qayerda yo'q. Chirchiq bo'yicha biza номер один, bittamiz. Bizada effekt ham ko'rasizlar, masterlarni ishlashi ham boshqa массажный центр larga qaraganda a'lo darajada va sifatiga javob beradi. Biza bu filial 15 ta, 16 ta filial bo'lsak ham, номер один deb tan olinganmiz va ishimizga ustozimiz tomonidan erishib kelyapmiz. Shunaqa bilimlar beryaptilar. Mana shu imkoniyati cheklangan bolalarni ham yurg'izib, duoligini olib, Nazokat ham orqali ko'p bolani sog'lig'iga sababchi bo'lyapmiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Прям оратор.